Assalomu alaykum, hurmatli dehqonlar, bog'bonlar, kanalimiz kuzatuvchilari, xush kelibsizlar kanalimizga. Sizlarga foydali videolar qilib borishda davom etamiz. Bugungi videomizda mavzusi mana bu hozirgi uzumni holatlari va bizdan ko'pchilik aka-ukalarimiz, bog'bonlar so'rashgan shu avatar uzumi, Lamborghini, Halloween uzumlarini qalamchalaridan bormi, ko'chat qilsak deb so'ragan akalarimiz bor edi. Ba'zilar hozir borib qalamchasini olsak bo'ladimi, deyshyapti. Shularga bo'ladi. Kimga, ya'ni qalamcha kerak bo'lsa, ko'chat qilish uchun bemalol murojaat qilishlaring mumkin. Lekin hozir qalamchalarni yetilib pishishiga ozgina bor. Ba'zi joylar iqlimi yaxshi kelganligi uchun balkim bizda mana kesyapti deb so'rashyapti-da mendan. Bizda hali kesilmaydi. Bizda endi asosan fevral oyida kesiladi-yu, qalamcha uchun bo'lsa noyabr oyining oxirlarida kesilsa bo'ladi. Ya'ni uzumlarni daraxtlar asta yuqiga ketishni boshlab, barglar to'kilganda biz ko'chat uchun qalamchalar kesishni boshlaymiz. Mana hozir desangiz, hozir sal kaltaklarda mana bunaqa pishmagan novdalar bor. Bular nobud bo'ladi-da. Mana bular hali endi qizarib boshlayapti. Ko'rib turganingiz mana shu bog' 4 gektardan 4 gektar, balki undan ham ko'proq, hammasi avatar navi. Qancha qalamcha kerak bo'lsa, mana so'rashgan bizdan Qirg'izistondan, Qozog'istondan ko'chat uchun yetishtiramiz desangiz, bemalol murojaat qilib olishingiz mumkin. Biz xohlaymizki, ko'proq tarqalsin, hammaga yetib borsin va albatta dehqon bo'lib arzon narxlarda inshaalloh. Xo'p, mana bunday endi biz qanday qilib qalamchaga kesib berasiz degan odamlar bor. Xo'p, mana shular ko'rganingiz hammasi o'sha mayda duvaragi bor ekan. Mayda bor ekan. Duvaraglari qolgan, hozir uzumlar bil o'zi kam hosil qildi. Sovuqda. O'sha kam hosili ham tugadi. Mana bunday hozir duvaraglari qolgan. Yaqinroq ko'rsatingmi, ko'rinadi. Mana bu 3 kindik. Ba'zilar kindik bo'lmasligi mumkin. Bu endi ikkinchi hosil. Ya'ni birinchi hosil tugab, ikkinchi hosil sal nordorroq bo'ladi. Qalamchalar qanday olinadi desangiz, mana bunaqa pishgan novdalardan olinadi. Hop. Mana shunday qilib 30-35 santimetr qilib kesib beriladi. Bunda endi ba'zilarini ya'ni kurtagi yaqin joylashgan bo'lsa 7 tagacha, 8 tagacha bo'lishi mumkin. Kamida 4 ta ko'zlik novda beriladi qalamcha uchun. Xo'p, mana bunda 1 2 3 4 5 6 ta ekan. Mana shunaqa shaklda qalamchalar kesib tayyorlab beriladi. Agar siz bog'ingiz uchun yoki mana Qozog'iston, Qirg'izistondan so'rashgan ko'chat qilamiz, biz ham mana shu ko'chatchilikni yo'lga qo'yamiz degan akalar bo'lsa, shular so'rashgan edi, mana shular uchun bemalol murojaat qilsalaring bo'ladi. Hozir ayni damda kesish bizga sal barvaqtlik qiladi. Biz shu mana shu noyabr oyini o'rtalarida, noyabr oyining oxirlarida kesib beramiz hozirdan. Kimga qancha kerak bo'lsa, telefon raqamlarimiz qo'yib qo'yganmiz ekranda, murojaat qilishlaringiz mumkin. Siz mana shu kaltakdan keyin bemalol ko'chat qilib tayyorlashingiz mumkin. Agar yaxshi professional ko'chatchi bo'lsa, mana shu ikkita ko'zdan ham qiladi ko'chat. Bitta ko'zni tomir qiladi, ikkinchi ko'zdan ko'kartirib oladi. Sizga biz zapasi bilan 4 5 6 tagacha ko'zlik beramizki, ko'proq ko'zni ko'mib ikkita yoki bitta tepaga chiqarib, qolganini turpoqqa ko'mib
ko'chat qilib tayyorlasangiz bo'ladi. Bu hozir Avatar navi. Bundan tashqari Lamborghini, Helloin, Manicure Finger, Alvica bu sortlari ham bor. Asosan Avatar ko'proq, qolgan navlardan masalan yirik nimada nima deydi? Shtuk ko'p bera olmaymiz, undan ko'p chiqmaydi. Bor, lekin kamroq. Asosan bizda nimamiz, mevalarimiz hozirda Avatar. Avatarga hozircha hech qaysinisi teng kelayotgani yo'q. Bundan tashqari yana yaqinda ko'rsatib o'tganimiz 15 dan ortiq kishmish uzumlar bor. Beurug' kishmish navlari bor. Ularni ham hosil qilganini ko'rsatdik. Ulardan kelasi yilga bo'ladi. Endi hozirda biz buni qalamchasini olib bera olmaymiz. Hozir o'zi shu yil bahorda payvand bo'lib hosilni nishonasini ko'rsatdi. Endi bu yiliga ishonch bilan bir kishiga mana shu haqiqiy shu navdan deb bera olamiz. Xudo xohlasa kanalda yangi bo'lsangiz kuzatib boring. Bundan tashqari ko'pchilik dehqonlarga ma'lum, shu Yevropa mana uzumlarni hamma turdagi, hamma navdagi uzumlarni tak payvandini, ya'ni yovvoyi uzum desak ham bo'ladi oddiy tushunish uchun koberga ulab, koberga payvand qilib, tomir ya'ni kober bo'lib tepasi xohlagan navda uzumni shu koberga ulansa kasalliklarga, sovuqqa va hosildorlikka juda foydali ekanligini mana biz dehqonlarimiz ham asta-asta tushunib boryapti. Agar kober kerak desalaring ham istalgan miqdorda koberda mana bundaqa qalamchalari ham bor. Kober ko'pchilikka ma'lum, bir necha turlarga bo'linadi, ya'ni qaysidir navi uzumni qaysidir naviga mos keladi. Masalan, ko'chatchilar biladi, oddiy gilosni olchaga payvand qilishadi. Shunga o'xshab, mana bunday rangli svetnoy uzumlarni payvand qiladigan kober taglik boshqa, oddiy oq uzumlarniki boshqa. Mana shunday farq qilib, farqini ajratib, xudo xohlasa ajratib bera olamiz. Bizda bu yerda 3 xil, 4 xil kober turlari mavjud. Bir ko'rsatib o'tamiz, koberlarni ham ko'rsataylik. Keyin mana bu uzumda avatar uzumini barglari mana bunday qizarib boshlaydi desak, ba'zilar bu kasallik deydi. Hech qanaqa kasallik emas. Mana shaftolimi? Menimcha shaftolini bir turi bor, yo slivami? Shaftolini bir turi bor, mana shunaqa kuzda qizarib qoladi bariga. Bu uzum mana boshqa uzumlarda narigi taraflar ko'm-ko'k turibdi. Bu ko'k uzumlar sarg'ayib tugaydi, to'kilishni boshlaydi. Bu mana bunday o'sha shaftolini bariga o'xshagan qizarib to'kilishni boshlaydi. Bu hech qanaqa kasallik emas. Kasallikmi deb so'rashdi, ba'zilar ha kasallik deyishdi. Kasallik emas. Bu qayerda avatar uzumini ko'ring, mana shunaqa qizaradi. Qanchalik dori sepning, boshqa narsa qiling. Biz hozir sizlarga ozgina kober nimalarini ko'rsatamiz. U nariyoqda edi. Mana do'stlar, mana yerda koberda bir navi mavjud. Koberda endi bilganlar bilsa kerak. Barglari xuddi iskustvenniy bargga o'xshaydi. Keyin mana bu kurtaklarni ham orasi uzoq-uzoq bo'ladi. Bu boshqa navi, yana bitta navi bor teparoqda. Orasi bir 10 santimetrlar borda kurtakda orasi. Shunaqa navi ham bor. Mana bu tarafiga kover ulangan, bu yog'iga mana Crimson Seedless uzum ulangan. Mana shu birinchi hosil. Shu birinchi hosil. Xo'p, mana bu yerdan payvand bo'lgan shu yil bahorda, 2023 yil bahorda payvand bo'lgan qora zang. Mana shunaqa qora zang, qora zangga payvand bo'lgan va mana shu qora zangdan chiqqan hosil mana shular bo'ladi. Mana shunday kelib hosil qilgani. Bu endi birinchi
hosilligi uchun dona maydaroq bo'lgan. Aslida bular donlari katta-katta bo'ladi. Bular ham beurug', urug'i yo'q. Hammaga rahmat. Sog' bo'linglar. Video foydali bo'lsa, like bosinglar, doim kanalimizni kuzatib boring. Salomat bo'ling.